Ikkinchi savolingni bermading-u. Ha, ikkinchi savolmi? Alloh sizni ham xuddi menga o'xshab xor qilib qo'yishga qodirmi demoqchi edim. Javob yo'q. Biz kelib ketuvchi to'garak jahon, na boshi ma'lumu, na so'nggi ayon. Hech kimsa rostini aytib berolmas. Qaydan keldik-u, keturmiz qayon.